Hammaga assalomu alaykum. Bugungi videoda ozgina inglizcha o'rganamiz. Amerikaliklar bilan gaplashayotganingizda siz biron nimani tushunmay qolsangiz, what, ya'ni nima savolini o'rniga boshqa iboralarni ishlatishni tavsiya qilaman. Chunki amerikaliklarga what deb so'rasangiz, buni madaniyatsiz yoki qo'pol savolday ko'rishadi. Albatta, boshqa davlat insonlariga unchalik e'tibor berishmaydi, chunki ular bilishadiki, ingliz tili sizning ona tilingiz emas. Demak, shuning uchun bugun sizga what, ya'ni nima savolini o'rniga ishlatadigan 10 xil so'z va iboralarni o'rgatishga harakat qilaman. Ishxonada yoki ko'chada what savoli o'rniga excuse me iborasini ishlatishingiz mumkin. Masalan, magazinda biron narsa sotib olyapsiz va sotuvchi sizga gapirganda tushunmay qolsangiz, excuse me desangiz, sotuvchi gapini yana takrorlaydi. Yana bir xushmuomalalik yo'li bu I'm sorry deyishingiz ham mumkin. Masalan, birov sizga ismini aytsa va siz eshitmay qolsangiz, I'm sorry deb so'raysiz. Albatta, intonatsiya bu yerda juda ham muhim, chunki excuse me, I'm sorry iboralari bu aslida kechirim so'raladigan iboralar hisoblanadi. Shuning uchun savol sifatida ishlatayotganda intonatsiyani shunga qarab berish kerak. Yana bir ibora bu could you repeat that please? Masalan, sizga biron yo'lovchi yo'lni tushuntiryapti va siz tushunmadingiz. Shunda siz what o'rniga could you repeat that please? Deysiz. What did you say? Ko'proq o'rtoqlar orasida ishlatiladi. Masalan, o'rtog'ingiz sizga gapirgan gapini eshitmay qolsangiz, what did you say? Deb so'rashingiz mumkin. Yana bir ibora. Come again. Masalan, hamkasbingiz sizga o'rtog'ining ismini aytib tanishtiryapti va siz eshitmadingiz. Shunda siz come again deyishingiz mumkin. Yana bir ibora, I didn't catch that. Buni ko'proq ingliz tilida gapiradigan do'stlaringiz bilan gapirganda ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni o'rtoqlar orasida demoqchiman. Keyingi ibora, what was that? Bu iborani ham ishxonada, ham o'rtoqlar orasida ishlatsa bo'ladi. Masalan, majlisda gapirayotgan insonni gapini tushunmay yoki eshitmay qolganingizda, "What was that?" deb so'rashingiz mumkin. What do you mean? Masalan, biroz sizga biror narsani o'rgatyapti yoki tushuntiryapti va siz tushunmadingiz. Shunda siz "What do you mean?" deyishingiz mumkin. Pardon? Pardon me? Bu iboralar ko'proq jiddiy ortamlarda ishlatiladi. Masalan, otelda xona olayotganingizda sizga nima deyishayotganini tushunmay qolsangiz, pardon yoki pardon me deyishingiz mumkin. Ya'ni o'ta rasmiy holatlarda ishlatiladi. Yana bir what o'rniga ishlatadigan so'z bu ha. Bu so'zni faqatgina do'stlar yoki oila orasida ishlatish kerak. Chunki agarda ishxonangizda yoki tanimaydigan insonlar bilan gaplashayotganda ha deb so'rasangiz, o'ta qo'pol insondek ko'rinasiz. Bugungi video nihoyasiga yetdim. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling.